Nozimjon, yaxshimisan? 2 kilo kartoshka tort. Cho'qing, cho'qing toy bola. Alanga ekan. Давай, давай. Давай, давай. Ko'rib qolmasin, tez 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 to'yib oling. Yaxshilab fizoni qiling. Ertaga jangingiz bor, xo'pmi? Makallarga aralashmang, ular hayotni barbod qiladi. Давай, давай, yugurasiz концовка. Ko'ryapsizmi? Brusli ham pechinga solyapti. Siz ham pechinga solishni o'rganishingiz kerak. 2 sekundda tovadalab qo'ysangiz bo'ladi. Kuzating, kuzating. Erta bilan turib olib qichqirmang, obad, icha uxlaylik. Давай, отбой. День рождения lar qulluq bo'lsa bitta puf deb qo'ying, puf deb qo'ying. Ha, bo'pti mana. O'rningizga puf deb qo'yaman. Umrimga, baxtimga qo'yog'ida silliq bo'lib yuravering. Qayerga olib boray? Ha? Bo'ldi, bo'ldi, massajgami? Massajga olib boraman sizni, toy bola. Вес tashlamasangiz bo'lmaydi-da. Sizni raqibingiz yengil ekan. Shuning uchun sauna qabul qiling dedi. Massaj, massaj olib borasizmi? Agar mana shu бой da yutadigan bo'lsangiz, Xonsaroyda Muhabbat shahri loyihasidan boshlang'ich 20% ini to'lab, qolganini oyma-oy to'lab yashayveramiz. Yangi uy olamiz Xonsaroydan. Hoppa, o'g'il bola. Massaj chaqiruvmi? Kim massaj oladi? A, singlim, bitta тайский massajingizdan qilib qo'ying, men tashqariga chiqib turaman, a? Ye, nima bo'ldi xo'razimga? Ye, nima bo'ldi, singlim? O'zidan so'rang. Ya, unaqa narsaga kelishilmagan. Endi oshirib yubordingiz, xo'roz bola.